12 bo'lsin, keyin yeysan. Yosh bolamanmi sizga, xotin? 12 bo'lsin, keyin. Bundoq qilsangiz 2006 bo'ladi ana. Hozir 2008-yil-ku. Shu sakkizni qilsam bo'ladi, mana bundoq qilsam olti sakkiz bo'ladimi? Shashlik yeymiz, ja, shashlik. O'ynama, o'ynama, hozir yotgan joyingda siyib qo'yasan keyin. Kelin, choy damladim, podvaldan kompotlarni olib chiqing. Olib keldim, oyijon. Soat 12 ga qushdi ko'ngil bo'ling boshlar ekan. Tabriklayman, kelinglar. Ey, voy, menga qaralaring, yig'ishtirlaring shu narsalaring, shashlik sovuq qoladi, ollaring shashlik, ollaring. Dan to'xta. Ana mollarga yem berganmisan? Esimdan chiqdi, dada. Tur, bor, yem berib kel. Biz olib turamiz ungacha. Qo'shni, rahmat, ertalab chiqarib beraman. Kulinglar, rasmga tushiraman. Kechagidek yodimda bari.